Мам, бу митингде нима қиляпман? Россия без Путина! Россия без Путина! Ана марҳамат. Ҳозир кўплаб дунёни давлатларида mana shunday mitinglar bo'lyapti. Nima uchun? Men shaxsan o'zim Navalniyni juda ham hurmat qilmayman. Konsul chaqirishyapti. Rossiya Amerikadagi konsul chiqishini Tramp ular bilan achob-achob qilib choy ichib o'tirardi. U aytgan, o'zbeklar o'qimagan millat, o'qimagan xalq, ular hattoki Pushkinni ham bilishmaydi. Bunday mitinglarni bo'lishi bu normal holat rivojlangan davlatlarda. Nafaqat Navalniyni qo'llab-quvvatlashga bu yerga kelishgan, balkim, demak, Putinga qarshi bo'lgan odamlar. Bunkerda bekinib o'tirgan boboy chiqing deyapti. Befarqlik odamni o'ldirishi mumkin. Shuning uchun ham men shu yerdaman. Mana. Kecha o'ylab o'ldim qachondir Nyu-Yorkda dunyoning eng qimmat ko'chasi 5-chi avenyuda aynan Navalniyni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mitingni yoritaman deb. Надоел уже. Хватит. Сколько больше 20 лет. Bu yerda mana politsiya, Nyu-York politsiyasi hech kim qamab, hech kim avtozakka solib olib ketmayapti. Tursam все понятно, а счёт ке что? Man agarda Navalniyni hurmat qilmaydigan bo'lsam, bu yerda nima qilyapman? Va Amerika Qo'shma Shtatlari Nyu-York shtatida joylashgan Rossiyani konsulxonasiga xush kelibsizlar. Mana shu, demak, Rossiya konsulxonasi. Bugun bu yerda oppozitsioner Alexey Navalniyni qo'llab-quvvatlash bo'yicha maxsus bir mitingga odamlar yig'ilgan. Savol tug'ilyapti. Men bu mitingda nima qilyapman? Nima uchun Navalniyni qamashgan va nima uchun shuncha odam bu yerda yig'ilgan? Mana shu savollarga javob berishga harakat qilaman va ushbu mitingni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, ushbu mitingni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Объектами просмотра. Bo'lyapti. Nima uchun? Chunki Navalniyga bo'lgan harakatlar bu noto'g'ri, noqonuniy va Navalniyga o'xshagan siyosiy, demak, mahbuslar nihoyatda ko'p. O'shularni qo'llab-quvvatlash uchun va o'z pozitsiyasini e'lon qilish uchun rossiyaliklar va mana shu, demak, pozitsiyani qo'llab-quvvatlaydiganlar chiqqan. Спасибо. Ana marhamat. Журналистлар, Америка овози, BBC, CNN, CNBC, ABC каналлари ҳаммаси ҳозирда шу ерда. Нима учун мен бу ерга келдим? Мен шахсан ўзим Навальныйни жуда ҳам ҳурмат қилмайман. Чунки бу одамни миллатчи ва ирқчи деб ўйлайман. Ўз вақтида 2017-йилда Ксения Собчак билан бўлган интервьюда у айтган, ўзбеклар ўқимаган миллат, ўқимаган халқ, улар ҳаттоки Пушкинни ҳам билишмайди. Shundan keyin butun O'zbekistonda flashmob boshlandi. Ya'ni yosh bolachalar ham Pushkinning she'rlarini o'qishni boshlab, mana sizga Navalniy, mana sizga Sobchak, bizda, demak, bunaqa
muammolar yo'q degan masala. Bu masala o'sha paytda meni juda ham jahlimga tegan edi, chunki Navalniyning bunaqa gaplari emas, chunki u gapiradi. Lekin bizning xalqimiz bu narsaga shunday reaksiya qilib, mana shunday flash moblarni qilgani bu noto'g'ri deb o'ylayman. Va tasavvur qiling, agarda Navalniy shu narsani deylik, amerikaliklar to'g'risida gapirsa. Demak, amerikaliklar Pushkinni bilishmaydi. Nima qilib bilmasa Pushkinni amerikaliklar. Amerikaliklar kim bilish kerak? Mark Twain'ni bilish kerak. Ernest Hemingway, Ken Kingsni bilish kerak. Masalan, fransuzlar Pushkinni bilmaydi. Nima qilib bilmasa? Fransuzlar kim bilish kerak? Ular Molière'ni bilish kerak. Victor Hugo'ni bilish kerak. Buni mana tushunaman. Yoki Alexander Dumas'ni bilish kerak. Yoki anglichanlar bilishmas ekan Pushkinni. Ha, Pushkinni bilish shart emas anglichanlar. Anglichanlar Shakespeare'ni bilish kerak, Byron Shelley'ni bilish kerak. O'zbeklar Pushkinni bilmas ekan. O'zbeklar Alisher Navoiyni bilish kerak. Abdulla Qodiriyni bilish kerak. Boburni bilish kerak. Shart emas Pushkinni bilish shart. Men o'z vaqtida maktabda o'qigan paytimda rus maktabida o'qiganman. Pushkin ijodini juda ham hurmat qilaman va juda ham she'rlarini yaxshi ko'raman. Lekin bu degani, agarda biz Pushkinni bilmasak, biz demak o'qimaydigan xalqmiz degani emas. O'z vaqtida Pushkinning mana shunday bir ajoyib she'ri bor edi, Kchadaye bu degan. Va любви, надежды, тихой славы, как долго не жил на сапман, исчезли юные забавы, как сон, как утренний туман. Деген бір ажайып шерді, оны ең ахырге мысырларыны біз азгенче өзгертіргендік. Яни, ахырге мысырлары үшін дейді. Товарищ Верь, зайдет она, звезда пленительного счастья, Россия вспрямь ото сна, и на обломках самовластия напишут наши имена. Ушаны азгенче өзгертіршкен еді. Хандо. Товарищ Верь, придет пора закона и правопорядка, но до тех пор на наших пятках напишут наши номера. Мана шунде. Хозер азгинчейна тамаша қыламыз, демек митинги ва яны сілге айтылген фикерларым бар. Мархамат, кеттік. Консул чақылышапты, Россияна Америкаде консул шыны, демек чақылыш, таклиф қылышапты, юмшақ қылып еткен. Шықарым екен. Putin'ning o'xshagan diktatorlarga Amerika Qo'shma Shtatlarini yangi rahbarlarini demak munosabat boshqacha. Trump ular bilan acho-macho qilib choy ichib o'tirardi. Biden aytdi, diktatorlar bilan choy ichib o'tiradigan davr o'tdi. Демек, в настоящее время Америка деген көрсету арқылы прямой эфирде һәр көне бізге шу һәр хил Америка Қошма Штаттарында болып аткан мәгълүматларды, яңалықларды бізге жеткізіп беріп жатады. Демек, мен бұларды һәр көне тамаша қыламын. Демек, бұрдан барамыз. Демек, мен егер де Навальныйны құрмет көрмеген болсам, бұтымды нима қылайын? Біріншіден мен бұл демек митингні көрсетіп беріш керек қандай болады екен? Неме үшін? Чүнкі Россияның рахбарияты Навальныйға нисбатан болған қарекеттері ноқонуни деп білдіреді. Юрист деп ва оддий адам сияқты. Немеге? Чүнкі ол демек оны айыптаған судта, демек мошенничество бойынша ва бұл қарары демек Европа суды бекор қылған еді. Shunga qaramasdan va uni oqlagan edi. Shunga qaramasdan unga demak shartli muddat berilgan edi. Bilasizlar, shartli muddat degan u Rossiya hududida bo'lishi shart albatta va ba'zi bir vaqtlarda belgilangan vaqtlarda u borib demak har xil atmetkalar qilish kerak edi. Bu narsani u qila olmagan Navalniy nimaga? Chunki uni zaharlashgan Novichok bilan. Koma holatida uni demak yaqinlari Germaniyaga Shirite klinikasiga olib borib uni demak davolagan o'tishgan. Bu Germaniyaga nima uchun ketgan? Borib turib Brandenburg darvozalarini ko'rib, Dachau va Buchenwaldda ekskursiyalarda bo'lish uchun emas. U davolanishga, u deyarli o'lib qolishiga sabab bo'lgan edi. Shunga ketib qolgan edi. Va mana shu shartli muddatni buzganligi uchun uni hozirda qamab, unga 30 sutka berishdi va 30 sutka o'tgandan keyin uni minimum 2-3 yillik qamoq kutmoqda. Bu narsani noto'g'ri bilaman, shuning uchun ham men ham bu yerga keldim. Demak, buni olib aytib o'tgandek, Navalniyni shaxsan hurmat qilmaganimga yarasha, baribir demak o'z pozitsiyamni aytgani keldim. Men uchun men kimni hurmat qilaman? Oppozitsionerlardan, tarixdan.
birinchi o'rinda bu albatta akademik Saxarov, men juda ham hurmat qilaman. Sovet ittifoqida u shunaqa bir opozitsioner bo'lganki, qo'rqmasdan butun Sovet ittifoqiga qarshi chiqib, Afg'onistonga kiritilgan demak, vaysqalar Afg'onistondagi urushga juda katta qarshilik ko'rsatgan edi. Nelson Mandela, mana shu buyuk opozitsioner. U chunki 27 yil qamoqda o'tirgan apartheid siyosatiga qarshi chiqqan holda va natijada demak, UR, ya'ni Janubiy Afrika Respublikasining prezidenti bo'lgan. Yana kim? General de Gaulle, Charles de Gaulle, Fransiyada ikkinchi jahon urushdan keyin u demak mana prezident bo'ldi, chunki bundan oldin u juda katta opozitsioner, сопротивлениеni demak boshqargan inson. Mana o'shalar buyuk opozitsionerlar. Navalniy buyuk opozitsioner emas, lekin unga nisbatan bo'lgan noqonuniy harakatlar bu narsa noto'g'ri, ham qonun bo'yicha, ham boshqa taraflarga. Shuning uchun ham mana shunday mitinglarda odamlar kelib o'z fikrlarini aytishadi. Bunday mitinglarni bo'lishi bu normal holat rivojlangan davlatlarda. Shuning uchun ham ushbu mitingni sizlarga ko'rsatishga men harakat qilaman. Demak, hozirda yana ichkariga kiramiz va demak, ushbu mitingni yana ichkaridan sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Ketdik. Putin bor. Ozodlik kimga? Putin rejimini demak natijasida qamalganlarga. Почему поищи тут? Это группа «Поющие трусы». Интересно, интересно. Ага, это такая музыкальная группа «Поющие трусы». Да, проститутская. Да, да, да. Понятно, что это. А в каком плане проститутская? Потому что, например... Ну, они говорят, сауна сегодня, приходи, приходи, послушай наши лучшие хиты. А, вот так, да? Хорошо. Да, очень, очень креативно. Спасибо. Капает. 50 Очень креативно. Оригинальный, коротко и ясно. Отлично. Краткая сестра таланта. Да, Чехов. А корона это то, что он царь, да? Конечно. Нет царей, не demak, nafaqat Navalniyni qo'llab-quvvatlashga kelishgan, balkim, demak, Putinga qarshi bo'lgan odamlar. Bu ularning shaxsiy fikri. Ular 20 yildan beri bitta prezidentda o'tirishibdi. Ularga bu narsa yoqmayapti. Ular o'z fikrini aytib kelishdi. Normal holat. Дедушка из бункера, выходи. Дедушка из бункера, выходи. Дедушка из бункера, выходи. Bunkerda bekinib o'tirgan boboy chiqing deyapti. Shuning uchun bunkerda o'tiribdi-ku shuncha oilalar. Ну это не самая удачная речёвка, конечно. Вообще на правде. Ой, жизнь, блядь, это. Вот какая-то. Митинг давом этмоқда. Demak, Markaziy parkdan Metropoliten muzeydan o'tib hozirda 5-avenyudan ketyapmiz. Bu yerda esa mana Trump Tower, ya'ni Donald Trumpni uyi. Hozirda bilasizlar, Donald Trump propiskasini o'zgartirib yuborgan Nyu-Yorkdan Floridaga, Floridada Mar-a-Lago degan joyga. Chunki Nyu-Yorkliklar uni juda yomon ko'rishadi. Mana. Miting hali beri tugamasa kerak, chunki minglab odamlar kelgan va hammasining talabi bitta. Ya'ni Navalniyga erkinlik. Ana. Ha, kecha o'ylamadim, qachondir Nyu-Yorkda dunyoning eng qimmat ko'chasi 5-avenyuda aynan Navalniyni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mitingni yoritaman deb. Bu tarix, bilasizmi? Chunki bundan oldin aytib o'tganimdek, biz bundan oldin juda bir katta mitingda qatnashganmiz, ya'ni Black Lives Matter, ya'ni qora tanlilarning hayoti ham ahamiyatga ega degan. Bu yerda ham juda bir eksklyuziv tarzda
bir reportaj bo'lganiydi. Va bugunda mana shunday video. Nima uchun? Farzandlarimiz katta bo'lishi yapti va ular savol berishadi. Mana siz, ya'ni menga, dunyoning eng ozod va eng demokratik davlatlaridan birida yashagansiz. Mana shunday voqealar bo'layotgan paytda. Ya'ni Black Lives Matter bo'lganda, Navalniyni qo'llab-quvvatlash bo'yicha o'sha paytda siz pandemiya bahonasida uyda jimgina o'tirganmidingiz yoki qatnashib qo'llab-quvvatlamaganmidingiz, hech bo'lmasam shu narsani yoritmaganmidingiz? Bu jurnalistikani vazifasiga kirmaydimi? Degan savolni mana katta bo'layotgan farzandlarim va kelajakdagi nevara-chevaralarim bergan paytda men geriga qarab qolmasligim kerak va savolga faqatgina quruq gap bilan, balki mana shunda eksklyuziv videolar bilan javob berishga harakat qilishim kerak. Agressiya unchalik ko'p emas. Black Lives Matterga o'xshab, lekin chunki baribir bu yerda boshqa madaniyat, hattoki politsiya bilan bo'lgan munosabat ham yaxshi. Chunki masalan, politsiya bilan gaplashayotgan paytda Black Lives Matterda bo'lgan paytda aynan afroamerikaliklar juda bir qo'pol tarzda gaplashardi, ko'pchilik holatda. Bular esa mana bir ikki marta politsiya chiqib iltimos qildi, iltimos bu yerda emas, mana bu yerda yurgil deb, umuman muammosiz deb ular demak yurishdi. Bu yerda demak bir odam. Здравствуйте. Познакомимся, как вас зовут? Меня зовут Вадим. Вадим, вы откуда? Из России, да, наверное? Да, из России. Отлично. Какая часть России? Сибирь. Сибирь. А что у вас написано в плакате? Импичмент. Вы, может, вы фамилию перепутали? Второй импичмент Трампа, может, вы имели в виду? Или нет, Путину? Нет, именно Путину. Почему? Ну, надоел уже. Хватит. Ну, сколько вот... больше 20 лет. Вот, да, 21 год, да. Ага, и вы сейчас для того, чтобы против режима Путина или для поддержки Навального? Я сейчас пришел солидарно со всем народом России, хоть я и нахожусь здесь, в Нью-Йорке. Это ваша гражданская позиция? Да, это моя гражданская позиция, я выражаю свою гражданскую позицию. Ну, ты же пикаешь парами. Как вы считаете, толку от таких митингов есть или нет? Или это все-таки какая-то галочка? Да, я думаю, да, есть. Есть? Да какая? Польза? Человек в Кремле должен увидеть. Даже тем россиянам, которые проживают здесь, они все равно, что происходит в середине Родины. Поэтому... Я понимаю. Теперь понятно. Вопросов нет. Все. Удачи вам. Спасибо. Я желаю, чтобы у вас все было хорошо. Спасибо. Mana shunday oddiy rossiyaliklar bu yerda Amerikada ham o'z fuqarolik pozitsiyasini aytishmoqda va demak Rossiyada hozirda Navalniyni qo'llab-quvvatlash bo'yicha bo'lgan mitinglarga ular u yerda qatnashmasa ham, lekin shu yerda turib Amerikada ular qatnashyapti. Mana shu bu mitingda politsiya e'tibor bering, mana politsiya turibdi. Mana politsiyani asosiy maqsadi kimidir qamash. I'm telling about the police. Russia police fight to arrest all the participants of that kind of music, but not in New York, but in England. Thank you, sir. Appreciate it. Thank you, too. Bu yerda mana politsiya, New York politsiyasi hech kim qamab, hech kim avtozakka solib olib ketmayapti, chunki bu yerda odamlar o'z haq-huquqlarini talab qilishga va so'z erkinligi haqiqatan ham borligini ko'rsatishga kelgan. Chunki politsiya bu yerda umuman boshqacha. Albatta, agar noqonuniy harakatlar bo'ladigan bo'lsa, demak, xuddi hali bu ekspertlar bilasizlar, qanaqa dahshat haliga qo'zg'olonlar bo'lib ketgan bu yerda, mana magazinlar hammasi yerga o'sha paytda, bu paytda politsiya aralashishi mumkin. Lekin hozirda mana tinchlik bo'lib turibdi, shuning uchun ular umuman hech kimga hech narsa deyishmayapti, gapirishmayapti. Ular faqatgina ushbu anybody mess with you. Oh, I got you. Shuning uchun ham bu yerda Nyu-Yorkda politsiyasini men juda ham hurmat qilaman. O'zi Amerika Qo'shma Shtatlarini politsiyasini men hurmat qilaman. Demak, hozirda mana shunda liniya boshlanyapti va ushbu liniya orqali hamma turib o'z demak pozitsiyasini ko'rsatadi. Men bu tursunlarga e'tibor beringlar. Bunday shotka, здравствуйте. Это щётка символ того, что очистить от коррупции Россию или что? Нет, с турсами всё понятно, а с щёткой что? Щётка это символ так, символ роскоши. Роскоши. Там золотая щётка в дворце, да? В Путинском дворце за
золотых ёршиков, которые стоят. И можно сказать, что это олицетворяет будущее Путина. Мы дарим ему эту щетку для того, чтобы наконец-таки он прочистил самое главное в его организме, там, где живет его душа. Слушайте, да. Очень творческий подход. Надо было еще к нему и клизму подарить. А это, я так понимаю, трусы, потому что именно через трусы новичком отравили Навального, правильно? Да. Окей. Это символ. Хотя это не те самые штуки. Ну, естественно, те самые были бы в радиусе. Я смотрел репортаж, что Навального отравили новичком и новички. Да, я там смотрел как раз этот момент. Удачи. Спасибо. Спасибо. Мы нашли Тарнка Фазар, мэна, курицар, свободу Навальному, фри Навальному. Да. Один за всех, все за одного. Да. Что мушкетер, Александр Тимады, Финида Баса, Айнан, у принца Боганида. Хатарда, бутюн, демек, протесты чихала хават, чтобы в Ленинге трували шады, ва, ушбу протест, киш кругича, дом и тадам. Митинг тюге апты, бу ердеги кысмы тюгеады, ва, хатарда, мана шунда, демек, Колонна билан булар шу Нью-Йоркда бутун марказида юришади. Ўзи бундай митинглар бўлиш керакми ёки йўқ? Ва бунда олдин айтиб ўтганимдек, шахсан мен ўзим Навальныйни умуман ҳурмат қилмайман. Одам, одамгарчилик нуқтаи назаридан, чунки уни ҳаққи йўқ бирор бир миллат тўғрисида, у кушгини билмаганлиги учун, демак у миллат ва халқ ўқимаган халқ дейишга, менимча ҳеч ким ҳаққи йўқ. Мен шундай деб ўйлайман. Лекин buni onlayn deb o'tganimdek unga nisbatan bo'lgan noqonuniy xatti-harakatlar, bu narsaga jim turish, bu narsa jinoyat deb bilaman. O'z vaqtida Germaniyada shunaqa bir yozuvchi bo'lgan Martin Niemöller, agarda o'qigan bo'lsanglar, buni bir ajoyib she'rlari bo'lgan. O'z vaqtida Martin Niemöller ikkinchi jahon urushida Gitlerni qo'llab-quvvatlagan, u pastor bo'lgan, lekin o'sha paytda u Gitlerni haqiqiy maqsadlarini bilgandan keyin u demak Gitlerga qarshi chiqqan. Shundan keyin Gitler uni Buchenwald va Dachauga, ya'ni eng qo'rqinchli Germaniyani konslagerlarga yuborgan. O'sha paytda Martin Niemöller she'r yozgan. U tirik qolgan va uning she'rlari butun dunyoda klassik bo'lib ketib, 50 dan ortiq tillarga tarjima qilingan. O'zbek tiliga tarjima qilinmagan, lekin men sizlarga ma'noviy nuqtai nazardan tarjima berishga harakat qilaman, chunki bu she'r mana shu mitingga juda ham katta aloqasi bor. Martin Niemöller shunday yozgan. O'z vaqtida natsistlar kelib, sotsial-demokratlarni qamab olib ketishganda, men indamagandim, chunki men hech qachon sotsial-demokrat emasdim. Ertasi kuni natsistlar kelib, butun yahudiylarni qamashdi. O'sha paytda men indamadim, chunki men yahudiy bo'lmaganman. Undan keyin ular kelib, KSB uyushmasi xodimlarini qamab ketishgan. O'sha paytda men indamadim, chunki men hech qachon KSB uyushmasini xodim bo'lmaganman. Lekin ertasi kuni ular kelib, mani qamashdi, mani olib ketishdi. O'sha paytda ingliz odami o'zi qolmadi. Bilinglar, agarda ular boshqalarni kelib qamab olib ketgan bo'lsa, bir kun kelib, albatta sizlarni ham boshingizga mana shu ish tushadi. Mana shunday ish tushmasligi uchun befarqlik odamni o'ldirishi mumkin. Shuning uchun ham men shu yerdaman. Va ushbu mitingni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilyapman. Chunki Aleksey Navalniyga nisbatan bo'lgan barcha xatti-harakatlar noqonuniy. Buni ham zaharlashga harakat qilishgan Novichok bilan va aytganchalik men Navalniyni bir oppozitsioner deb bilmayman va uni judayam zo'r muvaffaqiyatli korrupsiyaga qarshi chiqqan video bloger deb bilaman. Aytgancha Navalniyni demak Putin haqida Dvorets Putina degan bir kinosini ko'rmadinglarmi? 50 milliondan ortiq promotor bo'ldi hozir YouTube'da. Ya'ni Putin qanaqa demak qasrda yashashi to'g'risida. Juda bir yaxshi video. Ya'ni mana shunaqangi video blogerlar kerak Navalniyga o'xshagan. Ya'ni davlat boshqaruvida o'tirgan odamlarni milliardlab bo'lgan pullarni qayerdan kelib chiqishini rab qilib, ularni qasrlari to'g'risida eksklyuziv videolar qiladigan mana shunday video blogerlar kerak. Shuning uchun ham men ko'proq Navalniyni oppozitsioner emas, balkin mana shunda professional video bloger, ya'ni korrupsiyaga qarshi chiqqan video bloger sifatida men uni hurmat qilaman. Lekin buni olib aytib o'tganday, odam sifatida uni umuman hurmat qilmayman. Mana shunday gaplar. Demak, hozirda butun kolonna demak, markaziy parkka qarab ketmoqda va mana shu miting kun davomida soat adashmasam 5 kishi bo'ladi. Buni onlayn o'tganimda bunday mitinglar ko'plab rivojlangan davlatlarning markazlarida bo'lmoqda va Rossiyani ko'plab shaharlarida. Eng ko'p chiqqan odamlar hozirda Dalniy Vostokda va Moskvaning o'zida 50 mingga yaqin odam chiqqan. Lekin minglab odamlar qamalyapti. Endi ko'ramiz. Qanchagacha demak SIZO selektsiya izolyatorlarida joy qolar ekan. Mana shunda. Demak
mana shunday gaplar. Qadrli do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Bunday mitinglar bo'lishi kerakmi yoki yo'qmi? Agarda bunday mitinglar bo'lsa, demak, tepada o'tirgan davlat boshqaruvidagi odamlar balki ko'proq mas'uliyatni his qilishar yoki keragi yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Menga iltimos o'z fikrlaringizni ushbu videoni tagida qoldirishlaringizni iltimos qilaman. Mana shunday. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqdi degan umiddaman va agar haqiqatda ham yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi Mr. Tech Times, u yerda siz eng eksklyuziv videolarni va qolaversa ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va premyeralarni ushbu kanalni ssilkasini videoning tagida qoldiraman va Mr. Tech Interview. U yerda siz umuman senzurasiz bo'lgan video va demak suhbat intervyularni tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu kanalga ssilkani ham mana shu video tagida qoldiraman. Va biz asosiy Mr. Otabek TV kanalimiz. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, demak ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida subscribe, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, demak oldida qo'ng'iroqchalar ham bor. Buni ham bosib qo'ysangiz, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga ush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanali yangi video qo'yildi. Shuni yondirdim Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda Navalniyga bag'ishlangan mitingda ko'rishganda ko'rishguncha.